Assalomu alaykum. Biz Svet Cooking kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan uy sharoitida zo'r bo'lib chiqadigan muzqaymoq tayyorlaymiz. Idishimizga 400 gram qaymoq solib olamiz. So'ng 2 choy qoshiq tvorojniy krem ishlatdim. Men muzqaymoqni shokoladli qilmoqchiman. Shuning uchun 1 osh qoshiq varyonli moloko va 1 osh qoshiq sutli moloko ishlatdim. Endi massamizni yaxshilab aralashtirib, muzlatgichga 10 minutga qo'yib qo'yamiz. So'ng massamizni mikserda yaxshilab aralashtiramiz, krem holatiga kelib qotgunicha. Massamiz yaxshilab aralashgandan so'ng unga 1-1,5 osh qoshiq kakao solamiz. So'ng yana massamizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi idishimizga pechenyelarni terib olamiz. Menda jami 32 ta pechenye ketdi. Birinchi qavatni terib olib, unga kremni qo'yib chiqamiz. Pechenye ichida havo qolmasligi uchun kremni yaxshilab tekislab chiqamiz. Endi esa pechenyelarni ustiga ham terib chiqamiz. So'ng ustini strich bilan yopib, uni muzlatgichga 2 soatga qo'yib qo'yamiz. Mana muzqaymog'imiz tayyor bo'ldi. Endi uni kesib, bemalol bolalarga va oilangizga tortishingiz mumkin. Bemalol ishonib aytaman, bu muzqaymog'imiz sizga aniq yoqib qoladi. Albatta siz ham tayyorlab ko'rib, bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.